Yaroqsiz mahsulotlarni iste'mol qilish ortidan turli kasalliklar yuzaga kelishidan barchamiz xabardormiz. O'z nafsiga qul bo'lganlar esa o'ziga ravo ko'rmaganini boshqalarga taqdim etishda davom etishmoqda. Surxondaryo viloyatida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida qashqadaryolik fuqaro Angor tumaniga kelib, o'lgan otni so'yib, uni Toshkent shahriga sotish uchun olib ketmoqchi bo'lgan vaqtida to'xtatib qolindi. Hozir shu haqda Navbatdagi tadbir davomida ham sanitariya va veterinariya talablariga mos kelmaydigan 330 kg yaroqsiz go'sht mahsulotlari belgilangan tartibda yoqib yuborildi. Angor tumanining Zartepa mahallasida fuqaro o'z yashash xonadonida kasallangan bir bosh otni so'yayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan aniqlandi va viloyat veterinariya laboratoriyasiga olib borilib, go'shtdan namuna olinib tekshirilganda ushbu ot kasallangan oqibatda o'lganligi aniqlandi. 2023 yilning o'tgan 12 oy davomida 19500 kg'dan ortiqroq har xil turdagi iste'molga yaroqsiz oziq-ovqat mahsulotlari aniqlanib, belgilangan tartibda yo'qotilgan va undan tashqari mahsulot egalariga nisbatan 10 milliondan ziyodroq jarima qo'llanilgan. Bu ko'rsatkich joriy yilning 3 oy davomida 7300 kg'dan ortiqroq iste'molga yaroqsiz mahsulotlar aniqlanib, har xil turdagi. Masalan, oladigan bo'lsak, go'sht mahsulotlari, sut, noma'lum sharoitda tayyorlangan oziq-ovqat mahsulotlari yoki tuzlama mahsulotlaridan iborat bo'lib, belgilangan tartibda aniqlanib, yo'q qilingan. O'ziga ravo ko'rmaganini o'zgalarga tortiq etayotganlar bu ishlari ortidan kelayotgan pullarni halol deya oila a'zolariga yedirmoqda. Topganlardan barakani qidirib yuradigan bunday odamlarning beradigan javoblari hali oldinda.